Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Bitta sifatiga e'tibor berasizlar. Hop, mini traktorimiz har doimgidek Dovon Optimda yangilik qilishdan charchamaymiz. Hop, bu mini traktorimiz, ko'rib turganingizdek, сеялка motor, 192 17 soat kuchiga ega bo'lib, 1 soatiga 1 litr расход qilib beradi. Yerga solganda, agar тиход holatda yarimta 600 gramm расход qiladi. Xo'p, bu mini traktorimiz zavod bilan kalit orqali bemalol, mana, bir bosishda уже bemalol zavod oladi. Akkumulyatorlari juda katta, Damazniki mana. Xo'p, плюс zavod orqali ham bemalol bir toshsanglar harakatlanadi. Xo'p, ballonlarga keladigan bo'lsak, ballonlar, ko'rib turibsizlar, juda katta. 500 ga 12 dan to'rov ballon. Eng qizig'i, hurmatli obunachilar, oldi, orqa to'rovi tortadi. Xohlasanglar oldini ishlatasizlar, xohlasanglar orqa oldi bemalol tortadi. Botib qoldi, tiqilib qoldi degan narsa bo'lmaydi. Bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Orqalariga chizel, плуг, nima xohlasanglar o'rnatsanglar bo'ladi, mana, bemalol. Hop, frezalari to'rttalik bo'ladi. Orqaga ikkita, oldiga ikkita freza, to'rt qatorda frezasi bo'ladi komplektida. Плюс temir balon orqasiga bo'ladi. Hurmatli obunachilar, плуг ini ham ichida qo'shib beramiz. Hop, kimga shunaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol qilib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Qo'ldan kelgancha чётко narxlarda yetkazib beramiz. Bemalol, bitta sifatiga juda e'tibor berib qo'yasizlar. Texnikamiz.